Yaqinroqda olib qo'ying. Qilichligimiz keldi, qimmat mashinalar, qimmat qimmat baklari bilan. Aka, nechi pul beramiz? Bismillahirrahmanirrahim. Yopishtirib bergan akam bo'lasiz. 40 000 so'm beraman. Yo'q, hozir. Ha, yo'q. Umuman bittasida bor beringlar. Qadringga yetgan qadrdoni bo'lar, aka, zo'r pul qilib qo'ydim. 45 000 so'm gilos bo'lyapti hozir, aka. O'rigingizga 45 000 so'm pul beramiz. Olib keling, sotib pulingizni olmaysiz. To'g'ri, to'ppa to'g'ri beraman. Yoping, aka. Bozorni berib. O'rniga mashinani ham olib qo'ygan, svetini svetiga moslabdi, bobo. Endi bu ukamning Otlab. O'rik yaqinlardan olib qo'yaman. Novosibirga. Novosibirga ketyapti, xudo xolasa. Brend. Mana unga nima deysiz, aka? Nima deysiz? Baraka. Barakani ham qo'yib qo'ygan o'g'il bolalarga. Ha deb.